Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar va xorijdagi aka-ukalar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Bugun mana biz bitta g'ullular uchun asosan katta yasovdik, shuni izohlab sizlarga ilindik. Katagimiz uzunligi 3 metr bo'ldi, yoni 1,5 metr bo'ldi, bo'yi ichi 1,20 bo'ldi. Pollari baquvvat. Dog'lasa mana yem idishlari ikkitadan qildik, endi bir 10 dona qo'lini mo'ljallab qildik. Qo'nag'i, yashiga baquvvat zo'r chiqdi. Poli ham bemalol 90 kilodan ko'taryapti, xudo xolasa. Yo'llari atrof faner bo'ldi. Baquvvat, yerdan 20 sm ko'tardik. Tovuq boqsa ham menimcha bunda bir 25 ta tovuq bemalol boqsa bo'ladi. 30 tacha ko'payib ketadi, 25 ta yaxshi bo'ladi. Mana bori ko'rinishi mana shu. Qiziqqanlar uchun yasab berilaveradi. 1,5 million so'mga shuni xudo xolasa tayyorlab beraveramiz. Qo'li ketaylarimiz, katta ketaylarimiz xullas. Endi mana xo'roz ketayimiz bor. Xo'roz ketayimiz menimcha adashmasam yoni 80, bo'yi 85 dan bo'lgan, yoni 1,15 bo'lgan. Hozirgi kunda 500 ming so'm sotilyapti. Kami bor deydiganga hojati yo'q. Matali chiroyli ketayimizdan bor yana. Ularni ham bitta olib chiqqan xudo xolasa. Mana yana undan tashqari xo'roz, jo'ja xo'rozlar, umuman xo'rozlarni ajratish uchun yakka qilingan kataylarimiz ham bor. 80 ga, bo'yi 85, yoni 1,15 da ikkita bu. Yonidagi hojatxona zarur bo'lgan odamlarga. Hojatxonamiz ham 1,20 ga 1,15 bo'lgan. Uzunligi 1,20. Manzilimiz egasi shu Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Toshqo'z qishloq Shoboda 108 93 536 06 31 telefon raqamimiz, telegramimiz ham shunda. So'raganlar bemalol telefon qilaveramiz. Maxsus zakazlar bo'lsa ham qilaveramiz. Xo'roz katayimiz yig'masini ham boshlaganmiz. Eshikdan kirmayotganlar bo'lsa zakazga qilib beraveramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hali yakka kataylarimiz 400 mingdan, uni aytib qo'yay ketay.